Körasın topken, menge taş otken, ge canını otken, dert çeksem oltrap yanımda yotken, bu menin anam, bu menin anam. Har bir istagimning körasın topken, menge taş otken, ge canını otken, dert çeksem yanımda oltrap yotken. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Balxonga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Marhaba opamizni 55 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Turmush o'rtoqlari Marfa akam Rossiyadan. Qolaversa shu yerdan farzandlari Zebo opam, Bahor opam, Oybarchin opam va o'g'illari Akbar akam nomlaridan. Xursand qilamiz birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonga qabul qilganimizda video ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz, albatta marhumlar va ehtiromlar. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Marhaba opam madamlarga taklif qilayotgan butta gudra sponsorlarga yopib kelinglar. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga olis o'lkalardan, Rossiya diyorlaridan alangali salomlar, sog'inchli salomlar yo'llab Ma'ruf akamlar bizlarga yubordilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz. Xonadonimiz farishtasi, sarishtasi bo'lgan bizlarning mehribonimiz, turmush o'rtog'imizni tavallud ayyomlari bo'lmoqda. Albatta 55 yoshlarni qarshi oldilar. Qolaversa shu yerdagi bir biridan mehribon farzandlaringiz nomidan tabriklayman. Birinchi galda albatta Zeb opamlar, Bahor opam, Oybarchin opamlar, o'g'lingiz Akbar akamlar nomidan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Marhamat, guldura sponsorlar bilan qabul qilib olasiz albatta. Maksud sağlamız bu.
Marhaba opa siz uchun Rossiya devlatidan keltirilgan maxsus sovg'amiz bor. Albatta, mayli siz qarshi bo'lmasangiz, Marhaba aka mayli siz uchun maxsus sovg'alar boshini topshirib berdim. Lekin afsuski bu sovg'ani qo'lingizga topshira olmayman. Nimaga desangiz, bu Marhaba aka bilan qalblarni bir parcha qilsak bo'ladi, yuraklarni bir parchasi. Nimagaki aytiladiki, o'zim borolmay turibman. Uyimizda katta tomosha to'yi tantana bo'layapti-yu, o'zim borolmay turibman. Shu sababli ikki qatorda izhor yozib qo'ydim. Shuni albatta o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganda, marhabo bir ruxsatingiz bilan ikki qatorda izhor bor. O'qib beraman, albatta Marhaba aka nomidan qabul qilib olasiz. Siz kelib, uyimiz mehrga to'ldi. Ayollar chekinib, visol, baxt keldi. Shayton ham aybay olmay, baxtga kirdi. Boringizga shukur, aziz ayollar. Boringizga shukur, juft halollar. Bir umr indamay xizmat qildingiz. Qahrmas mehrga to'ldirib so'zlar. Ko'nglimda oldingiz savob yuzni, boringizga shukur juft halolim, boringizga shukur aziz ayolim. Erkaklik baxtini hadya qildingiz, taqdiri azalga rozi bo'ldingiz, oilam tinchligida hech tinmadingiz, boringizga shukur aziz ayolim, boringizga shukur juft halolim. Oilasidan Marhaba aka nomlaridan qabul qilib olasiz. Bo'lmasa sizlarga bilan tabriklar. Yana bir bor joy ko'rgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Albatta Marhaba aka tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortlar ustiga shamlarni puflab o'chirmasak, qishi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak, nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun joy bo'lgan tortlarimizga forma ko'rsatilgan shamlarni o'qib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz degan umiddaman. Marhamat qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Rahmat, yana bir bor joy bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Albatta endi Marhaba aka va hurmat va ehtiromga mikrofonni sizga beraman. Nimagaki o'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan, o'rtada kattadan katta yo'llar, masofalar bo'lishlariga qaramasdan, sizni xursand qilishga, kayfiyatingizni ko'tarishga uringan Marhaba akaga o'ylayman aka, sizdan ikki ovoz yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar bo'lsa kerak. Marhamat, bajonidil sizdan eshitamiz ajoyib bo'lgan tilaklarni. Qolay bo'lsa, farzandlaringizga yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil sizdan eshitib qolamiz. Mana shu kartamizga qarab aytib bersangiz, xudo xohlasa albatta qo'llab-quvvatlayman. Marhaba aka.
Rahmat ya sebagai tuan hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man alhamdulillah jalan sekilasilah. Kau berada di kilo kusamlo. Jangan hamsah sih kusam sih itu tidak yuri nelayan. Hamsah masari balam dijari jor kusma kerjilah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajian sudah sah selama kini. Kajian yang sudah kini okel manusia bercerai wilayah proses, cuci wilayah kini okel lagi loh. Sah selama baru manusia kini tak wilayahnya uzinis bos berbeda. Kini belum khusyuk karen loh. Asalnya manusia tersenar, hampir manusia uin pelgumus, tislegumus, baga umli busan manusia balok kadalat tak tamur belum kurusan dah. Thank you.
Rahmat bacaan.